16. Qism. Jigaring Valid Rasululloh bilan umra qildi. Seni qidirib topa olmadi. Buni berib yubordi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Maqsadga o'taman. Hamon islomga kirmaganingga hayron bo'lyapman. Vaholanki aqllisan. Islom haq din ekanini anglamaslik mumkinmi? Rasululloh sollallohu alayhi va sallam sen haqingda so'radilar. Menga Xolid qayerda dedilar. Alloh uni yonimizga olib keladi dedim. Aytdilarki, u islomni anglamasligi mumkin emas. Agar u aqlu g'ayratini mushriklarga qarshi ishlatganda o'ziga foyda bo'lar edi. Uni yo'lboshchi qilib tayinlar edik dedilar. Vaqt borida aqlingni ishlat. Ko'plab yaxshilik qilish imkonini boy berding. Hammasi kundek ravshan bo'ldi. Xolid? Amir, o'zingmisan? Qayerga ketyapsan? Xabashistondan nega qaytding? Nima gap? O'zing ayt. Yo'l bo'lsin. Abu Abdulloh. Hammasi kundek ravshan bo'ldi. Muhammad payg'ambar ekan. Yoniga borib iymon keltiraman. Men ham shu maqsadda yo'lga chiqdim. Biz ancha kech qolmadikmikan? Anchagina gunohga qo'l urdik. Rasululloh aytganlar-ku, Islom avvalgi gunohlarni kechiradi. Safvon bilan Ikrima nima qilyapti? Ikkovi ham otasining qasosini olish fikrida yuribdi. Xolid ibn Valid kelibdi. Amir ibn Oz ham. Bugun hech kim menchalik xursand bo'lmasa kerak. Rasululloh sollallohu alayhi va sallamni aytmaganda albatta. Kelishingiz haqida xabar keldi. Sizlarga hidoyat bergan Allohga hamd bo'lsin. Xolidning aqli islomdan boshqa yo'lga boshlashi mumkin emas edi. Xush kelibsan Abu Sulaymon.
Yo Rasululloh, Allohdan o'zga iloh yo'qligiga va siz Allohning rasuli ekaningizga guvohlik beraman. Allohim, islomni aziz qil, Xolid musulmon bo'ldi. Ilgari haqdan yuz o'girib janglarda qatnashganimni ko'rgansiz. Allohdan gunohimni kechirishini so'rang. Alloh buyuk, Xolid musulmon bo'ldi. Ya Rasululloh, Allohdan o'zga iloh yo'qligiga va siz Allohning rasuli ekaningizga guvohlik beraman. Men ham Xolid so'ragan narsani so'ramoqchiman. Bizning haqqimizga duo qiling. Muhammad hijrat qilgandan beri Xolid bilan amirchalik katta judolik ko'rmagandik. Quraysh jangchilarining qo'mondoni bilan eng oqil kishimiz. Bugunga kelib oshchilik qoldik. Bitta tuyaga to'yamiz. Xuddi iniga bekingan tulkiga o'xshaymiz. Inga suv quyilsa tashqariga chiqamiz. Xudo haq. Xudo haq, bir yil o'tmasdan butun Makka ahli Muhammadga iymon keltirishidan qo'rqayapman. Shunday fikrda bo'lsang, nimani kutyapsan? U yurtimizni egallashinimi? Axir unga bas kela olmaymiz-ku. Otam uchun qasos o'tida yonyapman. Nafratimni tiyib tura olmayapman. Men ham shunaqa ahvoldaman. Musulmonlar orasida qanday yuraman? Ular meni ko'rsa, Abu Jahlning o'g'li Ikrima deyishadi. Muhammadni diniga kirsak, otalarimizni qaytadan o'ldirgandek bo'lamiz. Otalarimizning dinidan yuz o'girib, otalarimizni yomonlovchi Qur'onni o'qishimiz kerak bo'ladimi? Bechora Xolid. Qur'on otasini yomonlovchi oyatni o'qisa nima qiladi? Yo, ba'zi oyatlarni o'qimaydimi? Qur'ondan qisman voz kechish mumkinmi? Yo'q. Unda so'ragan oyatimni o'qib ber. Qur'onda boshqa oyatlar ham ko'p-ku. Nega shundan boshlamoqchisan? Nafsimni tarbiyalashim kerak. Shunday qilmasam, qalbim johiliyat asoratidan qutula olmaydi deb qo'rqaman. Garchi og'ir bo'lsa ham, u Allohning kalomi. Rasululloh aytganlaridek, sen homili Qur'onsan. Mening xotiram zaif. Sen o'qisang, ortingdan takrorlayman. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Meni o'zim yakka yaratgan kishi bilan qo'yib qo'y va unga ko'plab mol va dunyo berib qo'ydim va hozir u nozir farzandlar ham. Meni o'zim yakka yaratgan kishi bilan qo'yib qo'y va unga ko'plab mol va dunyo berib qo'ydim va hozir u nozir farzandlar ham. Mol va dunyoga kelsak, Makkada qoldirib keldim. Farzandlarga kelsak, men bilan Valid otam haqidagi bu oyatlarni o'qiyapmiz. Davom et. Va unga hamma narsani osonlashtirib qo'ydim. So'ngra yana ziyoda qilishini ta'ma qildim. Yo'q, chunki u bizning oyatlarimizga sarkash edi. Va unga hamma narsani osonlashtirib qo'ydim. So'ngra yana ziyoda qilishimni ta'ma qildim. Yo'q, chunki u bizning oyatlarimizga sarkash edi. Tezda uni mashaqqatli chiqishla xoritaman. Albatta u tafakkur qildi va chamalab ko'rdi. La'nat bo'lsin unga. Qandoq ham chamaladi. Tezda uni mashaqqatli chiqishla xoritaman. Albatta u tafakkur qildi va chamalab ko'rdi. Qandoq ham chamaladi. La'nat bo'lsin unga. Qandoq ham chamaladi. La'nat bo'lsin unga, qandoq ham chamaladi. So'ngra nazar soldi. So'ngra yuzini burishtirdi va qovog'ini soldi. So'ngra yuz o'girdi va takabburlik qildi. So'ngra nazar soldi. So'ngra yuzini burishtirdi va qovog'ini soldi. So'ngra yuz o'girdi va takabburlik qildi. Bas, bu asar qolgan sehrdan o'zga hech narsa emas. Bu bashar so'zidan o'zga hech narsa emas. Bas, bu asar qolgan sehrdan o'zga hech narsa emas. Bu bashar so'zidan o'zga hech narsa emas dedi. Tezda uni saqarga kiritirman. Haqqinga duo qilamiz. La ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh. Xavotirlanma birodar. Alhamdulillah. Robbim, seni Rasululloh yonida ko'rmagunimcha jonimni omon saqlab turdi. Alhamdulillah. La ilaha illalloh Muhammadun Rasulullah. Rasulullohga mendan salom aytinglar.
أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. Albatta biz Allohnikimiz va albatta biz unga qaytuvchimiz. Vatir, Makka yaqini. Qochinglar, qochinglar! Bakir qabilasidagilar hujum qilishyapti. Kim Bakir qabilasini qurol askar bilan ta'minladi? Vatir qudug'i yonida Xuzo ahliga hujum qilishibdi. Kim? Sen qildingmi, Safvon? Men emas. Unda kim? Seni ishingmi, Ikrima? Meni aloqam yo'q. Kim unda? Bu jirkanch ishda ularga aynan qurayshliklar yordam bergani ma'lum bo'ldi. Hudaybiya sulhiga ko'ra Bakir qabilasi bizni ittifoqdoshimiz, ularga mas'ulmiz. Xuzo'a qabilasi esa Muhammadning ittifoqdoshi, ularning himoyasida. Sizlar esa sulhni buzdingiz. Xuzo'a qavmi Muhammaddan yordam so'rasa yordam berishi aniq. Endi nima qilasizlar? Ha? Nima qilasizlar? Robbim haqqi, Muhammaddan yordam so'rab keldim. Ajdodlarimiz ham qadrdon bo'lgani hurmati so'rayapman. Sizlar yosh edingiz, biz katta edik. Islomni qabul qilgach birodar bo'ldik. Bizga yordam beringlar. Alloh sizlarga madad bersin. Allohning bandalari mazlumlarga yordam qo'lini cho'zsin. Allohga shukr. Orangizda Allohning rasuli bor. U kishi adolatsizlikni ko'rsa beparvo bo'lmaydilar. Haq yo'lida dengiz to'lqinidek shiddatli bo'ladi. Qurayshliklar ahdini buzdi. Bu qanaqasi? Xiyonat. Sulhga hurmatsizlik qilishdi. Vatir qudug'i yonida bizga hujum qilishdi. Odamlarimizni g'aflatda qoldirib o'ldirishdi. Luna rukkan va sujjada. Dardingizni eshitdik, Xuzo'alik birodar. Xotirjam bo'ling, Rasululloh aytdilar. Amr ibn Solimga yordam beramiz. Abu Bakr, Muhammadga yaqinligingni bilamiz. O'rtaga tushib uni ko'ndirib ber. Shu muammoni bosta-bosta qilaylik. Sulhni amalda qoldirib muddatini cho'zaylik. Unday qilmayman.
Rasulullohga sizlarning foydangizga gapirishimni xohlayapsanmi? Allohning dushmani, Alloh haqqi Rasululloh buyursalar, hech ikkilanmay seni o'ldirgan bo'lardim. Qurolim bo'lmasa ham sizlarga qarshi jang qilardim. Alloh hukm qilmaguncha ko'zimga ko'rinma. Ey Ali, sen bu yerdagi eng yaqin qarindoshimsan. Yoningga yordam so'rab keldim. Quruq qo'l bilan qaytmoqchi emasman. Muhammad bilan gaplashib ber. Sho'ringiz qursin, Abu Sufyon. Rasululloh biror narsaga qaror qilsalar, u zotga qarshi gapira olmaymiz. O'g'lingga ayt, bizlarni yarashtirib qo'ysin, u umrbod arablarning sayyidi bo'lishini ta'minlaymiz. O'g'lim hali odamlarni yarashtiradigan yoshda emas. Hech kim Rasulullohning so'ziga qarshi chiqa olmaydi. Ey Abul Hasan, vaziyat juda og'irlashdi, maslahat ber. Alloh haqqi, sizga qanday yordam berishni bilmayman. Lekin siz qavmingiz sayyidisiz. Borib, omonlik so'rang. Keyin uyingizga qayting. Shunday qilsam foyda beradi deb o'ylayapsanmi? Yo'q, unday deb o'ylamayapman. Lekin sizga boshqa maslahat bera olmayman. Xaloyiq! Xaloyiq! Men sizlardan omonlik so'rayman. Muhammad yarashishga rozi bo'ldimi? Hech narsani uddalamabsan. Ilgari bunaqasini ko'rmaganman. Qanday qilib yarashtirishga urinasiz? Axir o'zingiz ularga dushmansiz-ku. Ha, lekin u aybini tan olyapti. Ali seni mazax qilibdi. Hech narsani uddalamabsan. Agar birortangiz buni mendan yaxshiroq bajara olsa, urinib ko'rsin. Endi juda kech. Tez orada Muhammad vodiyni to'ldirib katta qo'shin bilan keladi. Qolgan arab qabilalari ham unga qo'shiladi. Istasangiz, qurollaninglar. Ayg'oqchilaringizni yuboringlar. Abu Yazid aytganidek, u katta qo'shin bilan vodiyni to'ldiradi. Boshqa arab qabilalari ham unga qo'shiladi. Biz ularga bas kela olamizmi? Qarib jur'atsiz bo'lib qopsiz, Abu Sufyon. Meni tashvishlarim bilan xoli qoldir. Hozir avvalgi zamon emas, Muhammad katta saltanatning hukmdoriga aylandi. Uning qo'l ostida bo'lishga rozimisiz? Jon shirinmi? U sizni istagan ko'yiga soladi. Buyursa itoat qilasiz. Balki avval qulimiz bo'lgan biror odamni sizga boshliq qilib tayinlar. U odamlarning martabasini hurmat qiladi. Sizningcha unga itoat qilsangiz, sizni Ibn Abu Quhofadan ustun ko'radimi? Yo Umar Ibn Xattobdan afzal ko'radimi? Yo Umayya Ibn Xalafning quli Bilol Ibn Rabohdan ustun bo'lasizmi? Agar sizni ularga teng ko'rsa, sharmanda bo'lasiz. Kimsan Abu Sufyon, Quraysh va Kinonaning sayyidi? Oddiy odamlar bilan teng bo'ladimi? Xudolarga shukr, otam bunday sharmandalikni ko'rmay o'lib ketdi. Otam deysanmi? Agar odamlar vaqtida otangga quloq solganda, shu balolar bo'lmasdi. Uni qolgan arablarga qo'yib bering degandi. Agar uni o'ldirishsa, niyatingizga yetasiz, agar u g'olib bo'lsa, shuhratiga sherik bo'lasiz, siz ham sharaf topasiz degandi. Odamlarga buni Utba aytdi deb meni ayblasangiz ham mayli degan. Lekin u sinov paytida jang maydonida halok bo'ldi. Taslim bo'lmadi. Abu Sufyonni u bilan solishtirib bo'ladimi? Agar Muhammadga taslim bo'lsangiz, eng yomon er bo'lasiz. Thank you.
seni mag'lub ahvolda olib kelgan Allohga hamd bo'lsin. Umid qilamanki, shoshma Umar. Agar u Adi urug'idan bo'lganda, bunaqa gapirmasding. Lekin u Abdumanof urug'idan ekanini bilasan. Siz shoshmang, Abbos. Alloh haqqi, sizning musulmon bo'lishingiz odam Xattobning musulmon bo'lishidan ko'ra muhimroq edi. Rasulullohning sizga bo'lgan mehr muhabbatlarini bilaman. Sizni musulmon bo'lishingizni istar edilar. Amakilarisiz. Ota-onam fido bo'lsin. Sizdan mehribon, ko'ngli ochiq, yaxshi inson yo'q. Qolaversa, Allohdan o'zga iloh yo'qligini bilaman. Agar Allohdan boshqa iloh bo'lganda, shu paytgacha menga yordam bergan bo'lardi. Allohning rasuli ekanliklariga guvohlik berasanmi? Bu masalada hamon shubha gumonlar tinchlik bermayapti. Sho'ring qursin. Qat'iyatli bo'lib, Allohdan o'zga iloh yo'qligiga, Muhammad uning payg'ambari ekaniga guvohlik ber. Shubhaga o'rin qolmadi. Hammasi kundek ravshan-ku. Ashhadu an la ilaha illalloh. واشهد ان محمدا رسول الله خلايق خلايق ابو سفيان مسلمان بولدي شهادت كلمسيني айтты او قورقانيدان شونداي деди خلاص Ko'kragini yorib ko'rib, iymoni borligini tekshirib ko'ra olmaymiz. Zohiriga qarab baho beramiz. Makkaga tinch kiraylik. Uning qalbi Allohga havola. Makkaning hidini his qilyapman. Sabr qil. Hademay Makkaga kirib borasan. Inshaalloh. Inshaalloh. Otam Suhayl ibn Amr nima qilyapti ekan? Safvon bilan amakivachcham Ikrima nima qilyapti ekan? Abu Sufyon musulmon bo'lgach ular nima ham qila olishar edi? Ular o'jar. Qo'rqayotgan tomonim shuki, ular osonlikcha taslim bo'lishmaydi. Chunki hamon islom haq ekaniga shubha qilishlari mumkin. Ular qo'rqqanidan musulmon bo'ldim deydiganlardan emas. Haloyiq! Haloyiq! Rasululloh buyurganlaridek tartib bilan turinglar. Ketdik. Ey Quraysh ahli, xaloyiq! Muhammad sizlar baz kela olmaydigan katta qo'shin bilan keldi. Kimda-kim Abu Sufyonning uyiga kirsa, omon qoladi. Xudoyim xor qilsin. Shu qadar ham yomon sardor bo'lasizmi? Ey Qurayshlik dov yuraklar! Bu qo'rqoqni o'ldiringlar! U sizlarga xiyonat qildi. Sizlarni dushmaningizga topshirdi. Bu ayolning gaplariga aldanmanglar. Muhammad katta qo'shin bilan keldi. Unga bas kela olmaysizlar. Abu Sufyonning uyiga kirgan odam omon qoladi. Bu nima deganingiz? Uyingiz bizni qanday asraydi? Kim darvozasini yopib olsa omon qoladi. Unda odamlarga sizni uyingiz nega kerak? O'z uyi ham xavfsiz ekan-ku. Faxrlanyapti. Qo'rqoqligini yashirish uchun Muhammadni ko'ndirgan. Hamon uni qavmning sayidi deb hisoblashingizni xohlayapti. Sharmandalik. Masjidga kirgan odam ham omon qoladi. Uyga bor. Istasang. Ha. Abu Sufyonning uyida omon qolishni istasam.
Abu Sufyon. Axir u Muhammadning ashaddiy dushmani edi-ku. Endi esa u o'limdan qo'rqyapti. U o'zgarmagan. U har qanday sharoitda tojirligiga boradi. Ko'proq foyda, kamroq zarar ko'rmoqchi. Unaqa odam uzoq yashaydi. Otamga o'xshagan odamlar esa aksincha, o'la o'lgunicha qat'iyatli bo'lishgan. Men fikrimdan qaytmayman. Men ham. Unda jang qilamiz. Garchand imkonimiz kam bo'lsa ham, kuchli kishilarimiz bor. Menda ham bor. Men ham sizlar bilanman. Bizga o'zingdagi qurol-yaroq bilan yordam ber. Shunaqa kunga asrab qo'ygan edim. Allahu akbar.
bo'ldi. Botil yo'q bo'ldi. Zotan botil doimo yo'q bo'luvchidir. Haq keldi. Botil yo'q bo'ldi. Zotan botil doimo yo'q bo'luvchidir. Alloh buyuk. Alloh buyuk. Alloh buyuk. Alloh buyuk. Allohdan o'zga iloh yo'qligiga guvohlik beraman. Allohdan o'zga iloh yo'qligiga guvohlik beraman. Muhammad Allohning rasuli ekaniga guvohlik beraman. Muhammad Allohning rasuli ekaniga guvohlik beraman. Namozga shoshilinglar. Namozga shoshilinglar. Najotga shoshilinglar. Najotga shoshilinglar. Alloh buyuk. Alloh buyuk. Allohdan o'zga ilohi yo'q. Ey makkaliklar! Ey makkaliklar! Qo'rqmasdan uyingizdan chiqib, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning yoniga masjidga boringlar. Ey makkaliklar, Rasululloh yoniga kelinglar. Makkaliklar, Rasululloh yoniga kelinglar. Rasululloh yoniga kelinglar.
hammasi tugadimi? Hammasi tugadi. U odamlarning eng mehriboni, eng yaxshisi. U odamlarga shunday xitob qildi: "Ey Quraysh jamoasi, Alloh sizdan jahiliyat kibrini va ota-bobolar bilan faxrlanishni ketkazdi. Insonlar odamdan taralgan, odam esa tuproqdan yaralgan. Ey Quraysh jamoasi, nima deb o'ylaysiz, sizlarni nima qilmoqchiman? Biz aytdik. Siz oliy janob birodarsiz, oliy janob birodarning o'g'lisiz. Oliy janob birodarsiz. Oliy janob birodarning o'g'lisiz. Keyin uzot ketaveringlar, sizlar ozodsizlar dedilar. Endi Muhammadning ozod qilingan kishilari ekanmizda. O'zimizni shu ahvolga solib qo'ydik. Odamlar o'zib ketdi, qolib ketdik. U kechirimli zot. Biz aytganimizni o'ryapmiz. Erkaklar bay'at berishdimi? Ertaga ayollardan bay'at oladilar. Amakisi Hamzaga qilgan ishimdan keyin hammi? Bay'at bergani kelgan kishilarning hech birini qaytarmayaptilar. Mendan qabul qildilar. Sendan nega qabul qilmasinlar? Qalbingiz ajdodlaringiz dinidan forig' bo'ldimi? Ha. Qalbim forig' bo'ldi. U din haq bo'lganda sanamlar menga yordam bergan bo'lardi. Lekin qalb bir lahzada yangi narsa bilan to'lib qolmaydi. Ha. Musulmon bo'ldim. Lekin ancha yildan beri nafsimga o'rnashib qolgan narsalarga qarshi kurashayapman. Umrimning ko'p ketib ozi qoldi. Makkaga nazar tashlasam, har bir burchakdan o'tmish sharpalari chiqib meni ta'qib qiladi. Hayotim ko'z oldimdan o'tadi. Odamlarni ko'raman. Utba ibn Rabi'a, Abul Hakam, Valid ibn Mughira, Umayya ibn Xalaf, As ibn Voil, Abu Talib, Umar ibn Xattob Qurayshning elchisi edi, himoyachisi edi. Bilal suv tashiyotgan yoki hojasining yo'lini yoritayotgan bo'ladi. Xolid ibn Valid Quraysh ganchalarining qo'mondoni, Amr ibn As esa dono maslahatchi. Men Abu Sufyon, Sahr ibn Harb, ibn Umayya, ibn Abdushams, ibn Abdumannof Qurayshning rahbari bo'lib qolaman.